Uchinchi tashabbus doirasida yoshlarning bo'sh vaqtini unumli o'tkazish, ularni zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalana olish ko'nikmalarini oshirish, sohadagi eng ilg'or ishlanmalar bilan yaqindan tanishtirish maqsadida O'rta Chirchiq tumanidagi 3-son umumta'lim maktabida informatika, kompyuter savodxonligi va dasturlash yo'nalishlariga ixtisoslashtirilgan to'garaklar tashkil etish belgilangan. Hozirgi kunda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi tomonidan barcha zarur texnika va orgtexnika vositalari bilan jihozlandi hamda yuqori tezlikdagi internet tarmog'iga ulandi. Sizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev yoshlarni ma'naviy jihatdan yetuk qilib tarbiyalashda 5 tashabbusni ilgari surgan edilar. Mana shu tashabbusi 3-chi tashabbusi aholi va yoshlar o'rtasida internetdan samarali foydalanish va kompyuter texnologiyalaridan unumli foydalanish bo'lib, bizning O'rta Chirchiq tumanida joylashgan 3-chi umumta'lim maktabida ham shu tashabbusni amalga oshirish bo'yicha ishlar amalga oshirdi. Ya'ni axborot kommunikatsion texnologiyalar vazirligi tomonidan mana shu informatika xonalarimiz qayta ta'mirdan chiqazildi va kerakli jihozlar bilan ta'minlandi. Bu kompyuter texnologiyalaridan to'g'ri foydalanish, axborot xavfsizligini ta'minlashni o'rganish, internet tarmoqlaridan foydalanish uchun ko'rib turganingizdek, mana bu sharoitlarda albatta o'quvchilar bu fanni o'qishga, to'garaklarda mashg'ulotlarni qiziqish bilan o'rganishga juda katta yordam beradi.